Assalomu alaykum, efirda axborot dasturi. Ko'rsatuvimiz avvalidan rasmiy xabar o'rin olgan. Rivojlanishga yangicha nigoh. Ushbu jihatlarga davlatimiz rahbari joylarda o'tkazayotgan uchrashuv va muloqotlarda jiddiy e'tibor qaratmoqda. Aslida ham bu yangi bosqichda davom etayotgan islohotlarda bosh mavzuga aylanib ulgurdi. Joriy yilning 1-choragida yalpi hududiy mahsulot hajmi 9,5% ga o'sgan, ayni paytda 5000 ga yaqin sanoat korxonasi faoliyat yuritayotgan Andijon viloyatiga O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashrifi chog'idagi suhbatlar asosini ham iqtisodiy taraqqiyot, aholi turmush farovonligini oshirish, xalq bilan muloqot borasidagi masalalar tashkil etdi. Tarix va shiddatkor davr ruhi zamonaviy Andijon qiyofasida ushbu jihatlar namoyonki, u ayniqsa Bobur Mirzodek benazir shoir, mutafakkir bobomiz simosiga bo'lgan chuqur ehtirom misolida yaqqol ifoda topadi. Andijonga kelgan har qanday kishi albatta bog'i shamolga kelib, ulug' ajdodimiz qadamjosini ziyorat qilish istagida bo'ladi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Andijon viloyatiga tashrifini aynan ushbu faizli bahavo maskandan boshlagani bejiz emas. Zero Zahiriddin Muhammad Bobur o'zining umrboqiy asarlari, go'zal baytlari bilan o'zbek adabiyoti milliy ma'naviyatimizga beqiyos hissa qo'shdi. Ajoyib manzara kasb etgan baland tepaliklar uzra yastangan bog' infratuzilmasini endilikda yanada takomillashtirish mo'ljallanmoqda. Davlatimiz rahbariga 357 gektarlik maydonga ega loyihaning o'ziga xos jihatlari haqida so'zlab berildi. Bog'da uning darvozasi, muzey, Bobur haqqa qo'yilgan qanaqoq ayvonlar, attraksionlar hamda osma arqon, ya'ni kanat yo'li yangicha qiyofada ta'mirlanib, qurilish ishlari olib boriladi. Davlatimiz rahbari mazkur reja xususida o'z mulohazalarini bildirar ekan, o'zlikni anglash nuqtai nazardan bunday joylarni obod qilishning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Bugun bu yerda kelishimda eng katta maqsadim har bir viloyatga borganda avvalambor u viloyatni tarixini, avvalambor u viloyatni ana shu yoshlariga tarbiya qilayotgan bir qandaydir ilohiy g'oyani olg'a sursak, sani yurtingda mujassam bo'lgan insonga munosib bo'lsang, kam bo'lmaysan degan gaplarni takror aytyapmizki, qani viloyatimizni tarixini, viloyatimizni shu o'tgan arboblarimizni tiklaylik. Mana xabaringiz bor, Sharof Rashidovichni 100 yilligini Jizzaxda tiklashimiz, tariximizni tiklash. Albatta, bu odam ulug' inson, ko'p ish qilganlar. Lekin ertaga odamlarimiz, yoshlarimiz savol beradi-da, nima pidilyan-pidilyanlar tariximizni dabdala qilib ketganiga, bir odam topilmadimi shuni joy-joyiga qo'yishga degan savol ko'ndalang turadi-ku baribir. Har bir viloyatimizda o'ziga yarasha tarixi bor. O'zligimizni anglash deganimizda, biz agar o'zimizni anglab kechagi kunimizni yoshlarimizga mana shunday namoyon tashviqot qilmasak, ertangi kunimiz ham bo'lmaydi. Albatta, Andijonning tarixi buyuk. Zahiriddin Muhammad Boburni qilgan ishlarini butun dunyo yaqqol ko'rib turibdi. Qolgan arboblar kitobda va tarixda, lekin Zahiriddin Muhammad Bobur hayotda ko'rsatib turibdi. Asl ana shu musulmonchilik nuqtai nazardan, asl islom nuqtai nazardan, asl ma'naviyat, ma'rifat, ilm nuqtai nazardan bu odam hozir ham tirik. Shuning uchun men o'ylayman, bugungi bu yerdagi tashrifimiz Zahiriddin Muhammad Bobur ajdodimizni butun borligini tiklab, yoshlarimizga, xalqimizga hozirgi bo'layotgan ko'p qarama-qarshiliklar, ziddiyatlarga qaramasdan biz baribir ma'naviyat, ma'rifatni olg'a sursak, hech qachon kam bo'lmaymiz. Shuning uchun maqsad, muddao yana bir marta bu yerni obod qilib, obod qilganda ham endi Andijon miqyosida emas, O'zbekiston miqyosida obod qilib, chiroyli qilishga siz bilan bir maslahatga keldim. Ming rahmat sizga. O'zingiz bosh bo'lib, hamma mutasaddi odamlar bilan o'ylab shuni tarbiya o'chog'i qilib berasman. Biz hozir qaror tayyorlayapmiz. O'zbekistonni ertangi kuni, agar biz tasavvur qilsak, kechagi o'zligimizni anglash degan nuqtai nazardan butun dunyodan shu o'zbek millatiga mansub bir kichkinagina bir varaq bo'lsa ham, shuni o'zbek xalqiga olib kelish bo'yicha biz juda katta hozir tayyorgarlik qilyapmiz. Dunyodagi hamma kutubxonalar bilan bog'lovchi muzeyga kirsak, gaprakon qilamiz. Bundaqa tarix yo'q. Boburni boqiyligini davom qilmasak, ertaga bizga tarix kechirmaydi. O'zbek millatini buyukligini joy-joyiga qo'ymoqchi bo'lsak, biz ko'p ish qilishimiz kerak. Bobur va jahon madaniyati muzeyida xalqaro ilmiy ekspeditsiyaning safarlari davomida topib olib kelingan Boburiylar sulolasining tarixiga oid noyob kitoblar, qo'lyozma asarlar va eksponatlar saqlanmoqda.
mamlakatimiz rahbari ularni ko'zdan kechirib, Boburnoma memuar asar sifatida dunyoda katta shuhrat qozongani, uning 15-asr oxiri va 16-asr boshlaridagi O'rta Osiyo, Afg'oniston va Hindiston hayoti, tabiati va boshqa noyob xususiyatlari haqida qimmatli ma'lumotlar bitilgan nodir manba ekanligini ta'kidladi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovichni bu yerga tashrif buyurishi o'zi bu biz uchun katta baxt. Yangi loyiha qilib birgalikda shu hayotga tatbiq qilinglar degan topshiriq berdilar. Men o'ylaymanki, bu ishlarni hammasini birgalikda loyiha ishlarini ishlab chiqamiz va muzeyni mazmun mohiyatini qoldirgan holda Zahiriddin Muhammad Boburning qabr maqbarasini ham obod qilamiz. Bu muzeyni ham kengaytiramiz. Ichini yangi qo'lyozma asarlar bilan noyob kitoblar bilan to'ldiramiz. Bu madaniyat istirohat bog'i. Bu yerda shu o'tirib dam oladigan ayvonlar kerak. 24 may kuni ajdodlarimiz qoldirgan qo'lyozma asarlarni saqlanishi, ularni targ'ib qilish masalasi bo'yicha alohida qaror chiqdi. Shu qarorning ifodasini men hozir shu o'tirgan muzeyimizda ko'ryapman bugungi kunda. Amalga oshyapti. Biz shu 25 yilda 500 ga yaqin noyob kitob qo'lyozma asarlar to'plagan bo'lsak, shu kelgusi 5 yilda shuni 2 hissa ko'paytirish niyatimiz bor. Bobur nomani Bobur 36 yil yozgan. 1494 yildan 1530 yilga qadar. Demak, 36 yil bo'lyapti. Bobur nomada bor yo'g'i 18 yil mujassamlashgan. U qayerda yotibdi? Uni topish ham bugungi kunda Bobur xalqaro fondini uning ilmiy ekspeditsiyasini vazifasi. Prezident Shavkat Mirziyoyev Vodiy Gavhari Andijonga safari davomida Xo'jobod tumanidagi yangidan barpo etilgan yong'oq bog'iga ham tashrif buyurdi. Umumiy maydoni 20 gektarlik hududga 8000 tub Kaliforniya yong'oq ko'chati olib kelib ekilgan. Bog'bonlar fikricha bu yerda yiliga 60 tonna yong'oq yetishtiriladi. Birgina bu emas, bog'ning 14 gektar hududida ko'chat orasiga boshqa sabzavot hamda dukkakli ekinlar ham ekildi. Bu bir varakayiga 2 hissa daromad degani. Chunki ko'chatlar 5 yildan so'ng ilk bor hosilga kiradi. Bu davr orasida esa poliz va sabzavotdan kutilgan natijaga ham erishsa bo'ladi. Eng muhimi qanchadan qancha andijonlik yurtdoshimizning bandligi ta'minlanayotganida. Mazkur loyiha bilan tanishish asnosida davlatimiz rahbari Andijonning o'ziga xos iqlimi, tabiati va boshqa xususiyatlaridan kelib chiqib, viloyatda o'rmon maydonlarini 2 barobarga kengaytirish, aholi daromadlarini oshirish uchun sharoit yaratish bo'yicha o'z takliflarini berdi. Hozir tekstil qilamiz, o'qilamiz, buqlamiz. U to'g'ri. Uni ham albatta qilamiz. Lekin odamlar yerga o'rgangan. Andijonda yerga munosabati mutlaqo boshqacha, ular mehnatkash. Mana shuning uchun mana shu o'rmon xo'jaligida eng kamida Andijonda 10% odamni ish bilan ta'minlash aniq rejamiz bo'lishi kerak. Ha, bu 1 gektar yerda Andijonda qancha odam ishlatsa bo'ladi? Ya'ni ishlataman desa. Mana shu pomidorni egasini ber, bolgarsini egasini ber, eksportga sotib olsin, o'zi ikkinchi marta yemak beradi senga. O'zi suvob keladi. Davlatni kim boy qiladi? Xalq boy qiladi. Qishloq xo'jaligini yuritishlar degan. Hozir yo'nalish ochish kerak. O'rmonchilik bo'yicha Andijonda o'zida domlalar, olimlar, tez-tez kimlar ertaga 50 kishilik guruh ochinglar, 50 kishi bo'ladi. Bir yilda 50 kishi tayinlansa, o'sha mutaxassis bo'ladi. Bitta kollejda olib, o'rmonchi kollej qilish kerak. O'rmonchilik ishi yangi yo'nalishlar. O'rta bug'undagi odam kerakmi yo'qmi? Bitta ham odam yo'q. Yo'q. Kollej nima degani? Kasb berish. Kasb berish kerak. Qo'liga dokument, mana oylik olishga mumkinsan. Shuningdek, davlatimiz rahbari o'rmon xo'jaligi yo'nalishida ilmiy amaliy markaz tashkil etish tashabbusini ham ilgari surdi. Bir oy ichida Vazirlar Mahkamasining qarori kerak, ham ilm bo'lish kerak, ham amal bo'lish kerak. Hamma yangiliklarni Andijondan boshlaymiz. Andijonda odamlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha bu qo'shimcha imkoniyat. Bu juda kerak narsa. Adirlarda o'rmonchilikni rivojlantirish proyektlari Andijonda 5 yilda. Andijonda umuman yangi yo'nalish juda katta daromad bo'ladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev bergan tavsiyaga ko'ra, bunday hududlarda yong'oqzor va pistazorlar tashkil etish bilan yanada yuqori iqtisodiy samaradorlikka erishish mumkin. Yong'oq va pista nafaqat inson organizmi uchun foydali, balki ularning jahon bozorida ham narxi juda baland. Qolaversa, davlatimiz rahbari mavjud ilmiy tekshirish institutlari bilan fermerlar o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirish, urug' va ko'chatlarning yangi navlarini yaratish ustida izlanishlarni takomillashtirish, loyihalarni belgilangan muddatlarda amalga oshirish xususida ham o'z fikrlarini bayon etdi. Hozirgi suhbatda pista haqida ham ko'p urg'u berildi.
Xususan bizni sharoitimiz pistaga juda mos kelishiga qaramasdan O'zbekiston pista yetishtirish bo'yicha dunyo davlatlarining o'rtasida 13-chi o'rinni egallaydi. Birinchi o'rinni esa Iron, Turkiya, Hindiston, Pokiston davlatlari tursa, O'zbekiston yiliga 200 tonna pista ishlab chiqarib 13-chi o'rinni egallaydi. Biz ana shu pistani ham in vitro usulda mikropayvand usulini qo'llagan holatda buni ham ko'paytirishni maqsad qilib oldik. Har bir viloyat uchun 100 gektardan pista ko'chatini ham yetishtirib berishni maqsad qilib oldik. Viloyat qishloq xo'jaligini rivojlantirishdagi istiqbolli yo'nalish ko'chat va urug'chilik shu yerning o'zida davlatimiz rahbari ana shu loyiha bilan tanishdi. Respublika o'simlikshunoslik ilmiy tekshirish instituti IKARDA Asiro xalqaro ilmiy tashkilotlari bilan hamkorlikda Bog'i Furqat fermer xo'jaligi bazasida in vitro texnologiyasi asosida ko'chat va urug'chilikni rivojlantirish laboratoriyasi tashkil etiladi. Ilmiy muassasa yiliga 500 ming tub yong'oqning, Kaliforniya ko'chati, 100 ming tub bodom hamda 250 ming tub uzumning istiqbolli va brend navlarini sog'lomlashtirish, ko'paytirish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, ochiq dalada kasalliklarga chidamli pomidor navlari urug'lari va ko'chatlarini ko'paytirish rejalashtirilgan. Bunda pomidor fuzarioz, fitoftoroz kasalliklarga chidamli bo'lib, uning ko'rkam, rubin, fazilat va yutuq navlari yetishtiriladi. Kartoshkaning elita va super elita navlari urug'larini yetishtirib ko'paytirish ham ushbu vazifalar sirasiga kiradi. Soyaning ertapishar orzu, o'rtapishar omega navlari, kungaboqarning ertapishar dilbar navi urug'chiligi yo'lga qo'yiladi. Ularni Asaka tumanidagi 10 fermer xo'jaligida ekib ko'paytirish rejalashtirilgan. Texnologiya esa o'ziga xos va noyob in vitro va ex vitro. Bizi qilayotgan ishlarimiz yangi texnologiyalar bo'lib, hattoki Yevropa davlatlarida ham hali buni yo'lga qo'yilmagan. Bu texnologiya shundan iboratki, yashil o'sayotgan novdani payvand qilish texnologiyasi. Bu sohada mana 30 kundan 60 kungacha bo'lgan davrda yaxlit ko'chat tayyor bo'lib chiqadi. 6 oyda dalaga olib chiqib eksa bo'laveradigan darajada ko'chatlarimiz tayyor bo'ladi. Odatiy holda bu ko'chat yetishtiradigan bo'lsak, bitta yong'oq emas, boshqa ko'chatlar 1 yildan 2 yilgacha muddatda vaqt kerak bo'ladi. Mana yana bitta afzal tomonlardan biri 200 metr kvadratda 1000 gektarga yetadigan ko'chat tayyorlash mumkin 6 oy davomida. Muhtaram prezidentimiz bizga davlatimiz tomonidan imtiyozli kreditlar ajratilishini aytildi va bu sohani yana ham rivojlantirish kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Biznesni boshlash va boshqarishning o'ziga xos tamoyili, gidroponika usulida issiqxonalar barpo etish loyihasi. Gidroponika bu tuproqsiz oziq-ovqat moddalari eritmasida o'simlik yetishtirish degani. Bu sabzavot va poliz ekinlari yetishtirish bo'yicha dunyoda muvaffaqiyat qozongan usul hisoblanadi. Bugungi kunda bu usulda issiqxonalar tashkil etish respublikamizning barcha hududlarida amalga oshirilyapti. Shu jumladan Andijonda ham 89 million dollardan ziyod mablag' evaziga poliz ekinlarini yetishtirish yo'lga qo'yiladi. Bu bilan yiliga qariyb 38 ming tonna poliz ekinlari yetishtiriladi. Loyiha ishga tushishi natijasida 1750 nafar andijonlikning bandligi ham ta'minlanadi. Gidroponikaning afzal tomonlari shundaki, mineral o'g'itlarining samaradorligi yuqori bo'ladi. 60-70%gacha suv iqtisod qilinadi. Mahsulotning pishib yetilish davri 20-30 kunga uzayib, hosil berish davri 50-60 kungacha yetadi. Hosildorlik oddiy issiqxonalarga nisbatan 2-2.5 barobar ko'p. Yerni ekishga tayyorlash qayta talab qilinmaydi. Ekologik muhitga salbiy ta'sir yo'q. Asosiysi, mahsulot ta'mi o'zgarmaydi. U xuddi tabiiy mahsulotniki bilan bir xil. Gidroponika hozirda dunyo miqyosida trend darajasiga chiqqan. Loyiha bilan tanishuv davomida tadbirkor va fermer ilg'amagan eng kichik detalgacha Shavkat Mirziyoyev e'tiborida bo'ldi. Prezidentdan bu borada yana foydali tavsiyalar. Kutiladigan samara esa ancha salmoqli. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bilan Sirdaryo viloyatiga tashriflari davomida respublikani barcha hududlarda, barcha viloyatlarda gidroponika texnologiyasiga asoslangan bog'larni, issiqxonalarni tashkil qilish topshirig'i bo'lingandi. Mazkur topshiriq berilgandan so'ng bugungi kunda qaror ishlab chiqarilmoqda. Qarori mohiyati shundan iboratki, respublikani barcha viloyatlarida jami 296 gektar maydonga ega bo'lgan gidroponika texnologiya asosida issiqxonalarni tashkil qilish vazifasi belgilangan. Issiqxonalarni tashkil qilish uchun 157,5 million dollar AQSh dollari miqdorida kreditlar ajratish belgilab o'tilgan. Issiqxonalarni ishga tushirilishi natijasida 1 yil davomida 56 ming tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari ishlab chiqariladi. 1 yil davomida umumiy qiymati 15 million AQSh dollariga teng qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish rejalashtirilgan.
Yana bir foydali va shifobaxsh xususiyatlarga ega mahsulot Unabi. Viloyatda uning Dabaytsiao, Tayanziao navlaridan 75 ming tub ekiladi, ko'paytiriladi. Qarabsizki, Andijonda 1300 gektarga yetkulik ko'chat tayyorlanadi. Xullas, viloyat hokimligi mutasaddilari, fermerlar, tadbirkorlar, ilmiy tekshirish institutlari vakillari bo'lib o'tgan suhbat chog'ida mamlakatimiz rahbaridan har bitta loyiha bo'yicha kerakli tavsiya va ko'rsatmalarni oldi. Xayrli maqsadlarga yo'g'rilgan ezgu tashabbuslar xalqimiz og'irini yengil qilib, kun sayin turmushimiz farovonligini ta'minlashga xizmat qilmoqda. Xususan, davlatimiz rahbarining 2016 yili andijonlik saylovchilar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda bildirgan fikrlari, taklif va tavsiyalari bugun o'z ijrosini topmoqdaki, buning amaliy ifodalarini turli sohalarda erishilayotgan natijalarda ham ko'rish mumkin. Jumladan, viloyatning geografik joylashuvi, iqlim sharoitidan kelib chiqqan holda hududlarda meva sabzavot mahsulotlarini saralash, qadoqlash, saqlash va eksport qilishga mo'ljallangan zamonaviy logistika markazini tashkil etish bo'yicha tashabbus ilgari surilgan edi. Oradan ko'p o'tmay, viloyatning Xo'jaobod tumanida zamonaviy ana shunday majmua ishga tushirildi. Markaz hududidagi birgina ushbu korxonada yiliga 30 ming tonna meva sabzavotlarni qayta ishlash mumkin. 7 ming tonnali sovut kech qurdik. Shu sovut kishda saralaydigan katta sex qildik. Bu sexda butun fermerlardan, dehqonlardan kelgan mahsulotni qabul qilamiz. Qabul qilib, ularni saralaymiz. Bunda meva, sabzavot va har xil ko'katlarni qayta ishlash mumkin. Markazimiz to'la ishga tushganda 1250 ta ish o'rni yaraladi. Va yiliga 10 million dollarlik mahsulotni eksport qilish mo'ljallangan. Xo'jaobod tumanidagi istiqbolli loyiha. Majmuaning dastlabki bosqichida meva sabzavotlarini saralash, quritish va qadoqlash ishlari amalga oshiriladi. Ushbu korxona liniyalari prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ishtirokida tantanali ravishda ishga tushirildi. Aytish o'rniki, quyosh nurida pishib yetilgan meva sabzavotlarni quritish bilan uning tabiiy xususiyatlarini saqlab qolish mumkin. Qolaversa, bunday mahsulotlar uzoq vaqtgacha saqlanadi. Prezidentimiz har bir texnologik jarayonni diqqat bilan kuzatib, bu borada o'z takliflarini aytib o'tdi. Markaz hududida shuningdek maxsus issiqxona ham tashkil etilgan. 6 gektarlik yer maydonida yiliga 60 million dona ko'chat yetishtiriladi. Maxsus texnikalar urug'ini qutiga joylashtirib, uni belgilangan haroratda nazorat qiladi. Har bir jarayon kompyuter orqali boshqariladi. Bu esa ishdagi unumdorlik va aniqlikni oshirmoqda. Prezidentimiz mazkur issiqxonada qo'llanilayotgan yangi texnologiyalarning o'ziga xos jihatlari bilan ham qiziqdi. Shundan so'ng navbatdagi taqdimotlarga kirishildi. Avvalgilardan farqli ravishda hududdagi tadbirkorlar mavjud imkoniyatdan oqilona foydalangan holda meva sabzavotlarini yangicha usulda qayta ishlash, saqlashga mo'ljallangan korxona faoliyatini yo'lga qo'yishni maqsad qilishgan. Viloyatning Oltinko'l tumanidagi Andijon charm korxonasi negizida teri xomashyosini qayta ishlash bo'yicha faoliyat amalga oshirilmoqda. E'tiborli tomoni, ushbu korxonalarda tayyor charmdan yana bir xomashyo, ya'ni jelatin mahsulotini olish mumkin. 2017-2018 yillarda viloyatda charm poyabzali sohasini rivojlantirish dasturi doirasida qiymati 9.7 million dollar bo'lgan 20 ta loyihani amalga oshirish ko'zda tutilmoqda. Prezidentimizga mazkur yo'nalishda olib borilayotgan ishlar yuzasidan ham ma'lumot berildi. Aholiga qulaylik yaratishni maqsad qilgan yana bir loyiha viloyat hududlarida zamonaviy savdo majmualari, dehqon bozorlarini qayta qurishni nazarda tutadi. Bu boradagi ishlar Tashqi iqtisodiy faoliyat Milliy banki tomonidan moliyalashtirilmoqda. Hozirgi kunda Milliy bank tomonidan butun respublika miqyosida 242 ta bozorlar tanlab olinib, amaliy ishlar boshlab yuborildi. Xususan Andijon viloyatida bizni 21 ta bozor bo'ladigan bo'lsa, shundan 4 tasini 2017 yilda qurilishi amalga oshirilishi belgilanib olindi. Bunda jami loyihalar miqdori 25 milliard tashkil qilmoqda. Prezidentimiz zamonaviy tipdagi bozor majmualarini barpo etish loyihasini ko'zdan kechirar ekan, ularning qurilishida milliy zamonaviy me'morchilik an'analari inobatga olinishi zarurligini ta'kidladi. Savdo-sotiq ishlarida mahsulotlarning sanitar xavfsizligiga e'tibor qaratish, aholi uchun barcha imkoniyatlarni yaratish yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Andijon viloyatining sharqiy qismida joylashgan Xonobod shahriga bejiz O'zbekistonning Shvetsariyasi deya ta'rif berilmaydi. Bu hudud o'zining so'lim go'shasi, betakror tabiati, purvuqor tog'lari, yer yuzining deyarli barcha hududlaridan keltirilib ekilgan noyob dov daraxtlari bilan alohida ajralib turadi. Davlatimiz rahbari tashrif doirasida qurilishi tugallanmagan Xontog' damolish sanatoriyasini ham ko'zdan kechirdi. Mazkur hudud yuqori tog'li subtropik iqlim sharoitiga, musaffo havo va ming bir dardga shifo zilol suvlarga ega bo'lganligi bois insonlar salomatligini tiklash, qolaversa
ichki va tashqi turizmni rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Darvoqa turizm haqida so'z ketganda mazkur shaharni tarixchi olimlar Buyuk Ipak yo'lining eng qulay chorrahasida Qoradaryo bo'yida joylashgan kichkinagina shaharcha deb ham atashligisini eslatib o'tishni joiz deb bildik. Shavkat Mirziyoyev mazkur sanatoriyaning tabiiy manzarasini diqqat bilan ko'zdan kechirar ekan, uning ichki imkoniyatlaridan kelib chiqib bu yerni yirik dam olish kompleksiga aylantirish yuzasidan o'zining tegishli ko'rsatmalarini berdi. Bu yerdagi tog'oldi uchastkasida dedi Shavkat Mirziyoyev, viloyatning har bir tumaniga xos bo'lgan yozgi dam olish zonalarini qurish lozim. Bu yerda madaniy va ko'ngilochar dasturlar tashkil etiladi. Bugungi Xonobod yangi Xonobodga aylanishi kerak dedi mamlakat rahbari. Bahavo hududida joylashgan ushbu sihatgohning birinchi bosqichidagi ta'mirlash ishlari keyingi yil Navro'z bayramiga qadar amalga oshiriladi va yirik tadbirlar ayni shu yerda o'tkazilishi rejalashtirilyapti. Ushbu maskan to'liq ta'mirlangach, sog'liqni saqlash, xizmat ko'rsatish sohalarida mingdan ziyod yangi ish o'rni yaratiladi va har yili 300 mingdan ziyod dam oluvchiga sifatli xizmat ko'rsatiladi. Prezidentimiz ushbu sihatgoh nafaqat shahar aholisi va andijonliklar, balki butun respublika aholisi uchun ham eng shinam, ko'rkam dam olish maskaniga aylanishi, uning mo'tadil havosi, shifobaxsh giyohlar va mineral suvlaridan hamyurtlarimiz ham bahramand bo'lishlari lozim dedi. Bo'z Andijonning eng chekka manzillaridan biri. U Farg'ona viloyatining Yozyovon tumani bilan chegaradosh. Aslida har bir hududga xos hayotiy masalalar o'ziga xos yondashuvlarini talab etadi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev 2016 yil 1 noyabrda Bo'z tumanida o'tkazilgan viloyat saylovchilari bilan uchrashuvda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishga asoslashgan tumanni har tomonlama rivojlantirish, ko'p tarmoqli agrokomplekslarni tashkil etish, hududga sanoatni olib kirish, shuningdek ehtiyojmand oilalarga arzon va sifatli uy-joylar qurishga alohida e'tibor qaratgan edi. O'tgan vaqt mobaynida tumanda istiqomat qilayotgan 68 mingdan ortiq aholi manfaatiga daxldor tashabbuslar ishchilik bilan amalga oshirilmoqda. Xususan chorvador mahalla fuqarolar yig'ini hududida yangilangan namunaviy loyihalar asosida yangi massiv bunyod etilyapti. Bor yo'g'i 3 oyda 3 xonali 2 sotiqli dastlabki 10 ta uy foydalanishga topshirildi. Davlatimiz rahbari Bo'z tumaniga tashrifi doirasida mazkur massivda bo'ldi. Samimiy dildan muloqotlar mohiyatan yurtimizda keng miqyosda barpo etilayotgan qulay va arzon uy-joylar yuzlab ehtiyojmand oilalarga quvonch baxsh etayotgani haqida kechdi. Ushbu massivda joriy yilning o'zida yana 38 ta 3 xonali, 2 sotiqli hamda 1 ta 16 xonadonli 2 qavatli turar joylar barpo qilinishi rejalashtirilgan. Prezidentimizning qaroriga ko'ra endilikda ayni masalaga kompleks yondashilgan holda bunday massivlarda mahalliy ijroiy hokimiyati va davlat idoralari, hududiy bo'linmalari rahbarlari hamda profilaktika nazirlari uchun ham xizmat uylari qurilmoqda. Tez orada ushbu maskanda tuman mutasaddilarining aholi bilan yonma-yon istiqomat qilishi, fuqarolar bilan bevosita muloqotining yanada faol ko'rinishiga ham guvoh bo'lamiz. Albatta, bunday ezgu amallar zamiri farzandlar kamoli, oilalar mustahkamligi, xalq manfaati, aholi farovonligi, yurt tinchligi, osoyishtaligini ta'minlashdek xayrli maqsadlar mujassam. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich tomonidan kam ta'minlangan va ayniqsa yosh oilalarga qurilayotgan uy-joylarni ommaviy axborot vositalarida, televizorlarda ko'rib biz juda havas qilardik va o'zimiz tumanda tashkil qurilayotgan uy-joylarni eshitib Bo'z tuman hokimligiga qurilish bo'limiga kirib murojaat qilib ariza berdik va 3 oy ichida uyni kalitini olishga muyassar bo'ldik. Hozirda ko'chib chiqqanimizga 2 oy bo'ldi. Hozir hamma sharoitlarimiz bor, suv, gaz, svet, u shaharnikidan xolarli joy yo'q. Xonalarimiz keng, yorug', ozgina yer maydonimiz bor, ko'kat yetishtirgani kundalik turmushga. Bundan tashqari bizga shunaqa chiroyli loyiha bilan tushgan tovuq boqishga sharoitimiz bor. Hozirda 50 ta tovuq oldik. 50 ta tovug'imiz kuniga 40 ta 45 tadan tuxum beryapti. Endi qog'ozda emas, xalq uchun amalda chin yurakdan ishlaydigan davr keldi. Bo'z tumanidagi dastlabki yengil sanoat manzili sohaning katta salohiyatiga doir muloqot markazi bo'ldi. 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini yanada rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida ham ayni masalaga alohida e'tibor qaratilgan. Maqsad eksportni kengaytirish, qo'shimcha qiymatga ega mahsulotlar ko'lamini oshirish. Bunda xomashyoni chuqur qayta ishlash orqali sanoatni yangi bosqichga ko'tarish lozim bo'ladi. Prezidentimizga taqdim etilgan navbatdagi loyihalar ham hududda yetishtirilgan paxta xomashyosidan tayyor gazlama, trikotaj mato, ip kalava ishlab chiqarishni kengaytirishga qaratilgan. Mana hozirgina muhtaram prezidentimizga Andijon viloyatidagi yengil sanoat salohiyatini yanada oshirish dasturini taqdimoti bo'lib o'tdi. Men bir narsani eslab etishim kerak. 2 oktyabr kuni respublikada yengil sanoat rivojlantirish dasturini taqdimot qilayotganimizda bizga aniq bir topshiriq berdilar. Andijon viloyatida Bo'z tumanida va Ulug'nor tumanida yengil sanoat loyihasini albatta amalga oshirishimiz kerak. Chunki bu tumanlarda
aholisi ko'p bo'lgan tumanlarda, paxta ko'p yetishtiriladigan qishloq xo'jalik tumanlarda sanoat yo'qligini bizga aniq topshiriq qilib berdilar. Shuning uchun shu topshiriqni bajarish uchun biz Andijon viloyatida shu ikkita tumanda salohiyatli sarmoyador tadbirkorlarni topib va ular bilan shu 2-3 oy ishlab loyihalarni amalga oshirishni boshladik. Bu loyihalar muhtaram prezidentimizni saylovoldi uchrashuvlarga kelganlarda, ya'ni shu 1-noyabr kuni Bo'z tumaniga kelganlarda birinchi boshladik va bugungi kunga qurilish ishlarimiz qariyb 50%ga bitdi. Kelgusi yilda viloyatda tayyor mato ishlab chiqarish o'tgan yilgi 38.7%dan 48%ga yetkaziladi. Taqdim etilayotgan loyihalar orqali xomashyoni chuqur qayta ishlash tizimiga asos solinadi. Ya'ni tikuvchilik, trikotaj mato va ip kalavalarni ishlab chiqarish va bo'yash ketma-ketlikda amalga oshiriladi. Jahon bozoriga tanilgan mahalliy brend Samoning imkoniyatlari kengaymoqda. Yana bir yirik 39,5 million dollarlik loyiha amalga oshsa, 70%gacha mahsulotni Andijonning o'zida qayta ishlash imkoniyati yaratiladi. Prezidentimiz loyihaning ijtimoiy iqtisodiy ahamiyatiga e'tibor qaratib, fidoyi va sadoqatli andijonlik tashabbuskor tadbirkorlarni rag'batlantirish kerakligini ta'kidladi. Bugungida biz asosiy e'tibor bergan narsa birinchidan mahsulot tan narxini tushirish, ikkinchidan uni sifatini ko'tarish, uchinchidan uni o'z vaqtida yetkazib berishni ta'minlash. Shunga o'zimizni bo'yoxona ochyapmiz hozirgi kunda. Unda biz matoni bo'yaymiz, hamda ip kalavani bo'yaymiz, hamda matoga gul bosamiz. 3 xil proyektni amalga oshirishimiz kerak 2017-2019 yilgacha. Yana bir innovatsion taqdimot. Oltinko'l tumanidagi Craftex korxonasida viskoza ipidan tayyor mahsulot ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi. Oyiga 100 ming dollar. Bu loyihaning eksport salohiyati. Prezidentimiz mazkur yo'nalishdagi ishlarni yanada rivojlantirish zarurligini qayd etdi. Birinchidan, bizda bu mahsulotimizni asosiy qismini eksportga yo'naltiramiz. Ikkinchidan, bu mahsulot O'zbekistonga import bilan kirardi. Ya'ni dollarimiz o'zimizda qolyapti. Ya'ni bizlarda hozir chiqayotgan mahsulotimiz 7 dollarga aylanayotgan bo'lsa, u Rossiya bozorida 11-13 dollardan sotilyapti. Navbatdagi loyiha Bo'z tumani hududidagi bo'sh turgan imorat nol qiymatida tadbirkorga berilib, bu yerda ip kalava va gazlama ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish borasidagi harakatlar boshlab yuborilgan. Yiliga 5.2 ming tonna ip kalava va 8.6 million kvadrat metr gazlama ishlab chiqarish quvvatiga ega mazkur loyiha tumandagi dastlabki sanoat obyekti hisoblanadi. Bu yerda 600 nafardan ortiq bo'zlik yoshlari doimiy ish bilan ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Hamma ham tadbirkor bo'lolmaydi. U xudoning bir qandaydir marhamati bo'lgan odamga Xudo taolo barakasini beradi. Baraka qachon beradi? Xalqqa halol, pok, avvalambor shu xizmat qilaman degan odamga. U darro boy bo'laman degan odam niyatiga yetmaydi. Andijon xalqi hozir juda katta umidlar bilan yashayapti, niyatlar bilan yashayapti. Shuning uchun men o'zim kelib, mana shu Bo'zga, mana Xonobodga borganimda maqsad muddaomki, shu Andijon xalqini hozirgi talabga nuqtai nazardan ularni orzu niyatlari yashashga o'zini niyatlarini amalga oshirish bo'yicha biz mana shu 3-4 yil xizmat qilsak, keyin ular davlatdan, hammadan rozi bo'ladi. Har qanday qishloq xo'jaligi texnikasi agrar tarmoq rivojida muhim o'ringa ega. Ayniqsa, mana bu kabi zamonaviy, ixcham, samarador, eng muhimi tejamkor bo'lgan texnikalar fermerlar imkoniyatlarini yanada kengaytiradi. Bu yerda qariyb 70 ta turli xildagi maxsus texnikalar mavjud. Ahamiyatlisi, ularning barchasi birgina chorvachilikka ixtisoslashgan fermer xo'jaligiga tegishli. Oltinko'l tumanida joylashgan Baxt imkon rivoj chorvasi fermer xo'jaligi. Navbatdagi tashrif manzili bo'lgan mazkur xo'jalikda ayni paytda 1.5 mingga yaqin qora mol va 300 bosh nasldor ichki boqiladi. Ulardan yiliga 5 ming tonna sut olinib, qayta ishlovchi korxonalarga yuboriladi. Qayd etildiki, mazkur ko'p tarmoqli fermer xo'jaligi o'z yo'nalishida katta salohiyat va boy resursga ega. Davlatimiz rahbari bu yerga tashrifi davomida dastlab xo'jalikka chetdan olib kelingan jonivorlarning o'ziga xos jihatlari bilan qiziqdi. Bu yerga keltirilgan qoramollarning aksariyati zotdor hisoblanib, ular asosan Germaniyadan keltirilgan. Chorvachilikda amalga oshirilayotgan islohotlardan kelib chiqqan holda, yaqinda xo'jalikka yana 700 bosh nasldor ichki olib kelinadi va ularning suti qayta ishlanadi. Shavkat Mirziyoyev chorva mollari uchun yaratilgan sharoitlarni ko'zdan kechirar ekan, bu borada mavjud imkoniyatlardan yanada samaraliroq foydalanish zarurligini alohida ta'kidladi. Parandachilik, baliqchilik, kurkachilik va echkichilik u baraka. Nima aytsangiz, u Qashqadaryo yoki Namanganda ham yaylov ko'proq. Jizzaxlarda, Toshkent viloyatida yaylov ko'p, katta yaylovlar bor. Aslida yo'q, bu imkoniyatimizdan kelib chiqib, mana shu jon boshiga shu sutni
tamillar, sut. Bu echkini suti, ona suti bilan hammasi kaloriyasi teppa-te. Shuning uchun mana shu hozir parandachilikni, baliqchilikni va echkichilikni Andijonda ko'paytirsak, odamlarni olib kelib ko'rsatish kerak. Tushunamiz. Odamlar mana shu farzandlarimiz, mana shu xalqimiz echki sutini qancha ko'p ichsak va bundan shu tvorog qilib, sir qilsak, u eksport ham qilsa bo'ladi. Gap chorvachilikni yanada rivojlantirish qatori agrar tarmoqni takomillashtirish. Qolaversa odamlarning yashash sharoiti, turmush farovonligini oshirish, fuqarolar ehtiyojini inobatga olgan holda ularning muammolarini hal qilish xususida borar ekan. Ayni paytda qilayotgan barcha harakatlarimiz aynan ana shu maqsadlarga xizmat qilishi kerakligi e'tirof etildi. Albatta, chorvachilik rivoji ozuqa bazasining mo'lligi bilan chambarchas bog'liq. Shu bois bu yerda qoramol uchun yem-xashak yetishtirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Andijonda chorvachilik yo'nalishidagi ishlar 2017-yilda ham yuqori bosqichda davom etadi. Buni ushbu xo'jalikda taqdimot o'tkazilgan loyihalardan ham ko'rish mumkin. Xususan Xalq Bank tomonidan viloyatning Ulug'nor tumanida 2000 bosh qoramol va 10000 bosh nasllik echkiga mo'ljallangan chorvachilik kompleksi hamda sutni qayta ishlash loyihasi kelajakda aholining go'sht va go'sht mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirishda. Aholini boy qiladigan yana bir soha borki, bu 7 xazinaning biri parrandachilik. Prezidentimizga shu yerning o'zida qator parrandachilik korxonalari loyihalari, ularga yem, kerakli biologik moddalar yetkazib berishga ixtisoslashgan ishlab chiqarish obyektlari xususida ham batafsil ma'lumotlar berildi. Misol uchun Asaka tumanining Bobur massivida joylashgan Umid xususiy korxonasi tomonidan 370 ming bosh naslli parranda boqishga ixtisoslashgan parrandachilik kompleksi qurilishi rejalashtirilgan bo'lib, u yiliga 80 million dona tuxum va 150 tonna parranda go'shtini aholiga va eksportga yetkazib berish quvvatiga ega bo'ladi. Birinchi bosqich bo'yicha biz hozir 35 ming dona naslli cho'ja olib kelib, 2017 yil oxirida nasllik cho'jalar yetkazib berishni o'zimiz rejalashtirganmiz. O'ziga xos tomoni, biz ilgarilari Samarqand viloyatidan 700 kilometrdan olib kelardik. Hozirgi kunda shu narsani mana Asaka tumanida parrandachilik korxonasida amalga oshirmoqchimiz. Nafaqat viloyatimizda, Farg'ona vodiysini parrandachilik korxonalariga yetkazib berishni rejalashtirmoqchimiz hozir. Prezidentimiz e'tiboriga havola qilingan va o'z o'rnida davlat rahbari tomonidan ijobiy baholangan loyihalardan yana biri bu viloyatning Oltinko'l tumanida aholi tomorqasidan oqilona foydalanish bo'yicha qilingan ishlar. Shuni ham aytish kerakki, tumandagi agrofirmalar tomonidan issiqxonalar tashkil etilmoqda hamda grek yong'og'i, limon ko'chati, unabi ekish ishlari boshlab yuborildi. Tumanimizda tomorqadan 2 va 3 marta hosil olinadi. Bir sotik yerdan 7 milliondan 15 millionga qadar daromad olinadi. Masalan, shu qarorda rejasiga asosan biz tumanimizda 30100 xonadonda issiqxona tashkil qilishimiz kerak edi. Hozirgi kunda 8300 xonadonda issiqxona tashkil qilib, shularga to'liq limon ko'chatlari ekib, tomorqalar tashkil qildik. Shulardan 750 tasini kam ta'minlangan oilalarga tashkil qilib berdik. Tumanimizda jami 56 ta mahallamizda 50 ta agrofirma tashkil qilindi. 50 ta agrofirmada kamida 500 nafar aholi ish bilan ta'minlandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tomorqadan foydalanish bo'yicha Oltinko'l tajribasini ommalashtirish, aholiga daromad olish yo'llarini oldingi yillardagi foydalariga solishtirgan holda tushuntirish ishlarini olib borish bo'yicha mutasaddilarga o'z taklif va tavsiyalarini berdi. Inson manfaatlari yo'lidagi yana bir samimiy muloqot. Kun yakunida bo'lib o'tgan yig'ilishda viloyat faollari bilan bir qatorda sohalar rivoji uchun mas'ul bo'lgan mutasaddilar ham ishtirok etishdi. Maqsad muloqotlar samaradorligini ta'minlash. Bugungi ko'rishimizdan asosiy muddao dedi davlatimiz rahbari. Avvalgi uchrashuvimizdan bir muddat o'tdi. Bu arada nimalarga ulgurdik, qaysi reja va dasturlarimizga qay darajada erisha oldik. Shuni sarhisob qilish barobarida kelgusi rejalarni tuzish va aholi kayfiyati, dunyoqarashida yuz berayotgan o'zgarishlarga ham nazar solishimiz lozim. Raqamlar yoki balandparvoz gaplar bilan emas, amalda oddiy inson turmush darajasini yuksaltirish zarurligiga e'tibor qaratildi. Zamon shiddat bilan o'zgaryapti dedi Shavkat Mirziyoyev. Shuning barobarida yechimini kutayotgan muammolar ham mavjudligi xavotirli. Zero xalq qabulxonalari joylardagi aniq holatni ko'rsatib turibdi. Odamlar bilan munosabatdagi bunday yangicha yondashuv avvalo xalqimizni talab qilishga hamda o'z navbatida ijro organlariga odamlar bilan munosabat qilishni o'rgatmoqda. Prezidentimiz uchrashuv davomida hududda o'z yechimini kutayotgan bir qator masalalarga asosiy e'tiborni qaratdi.
jumladan jamoat tartibini saqlash va jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha sa'y-harakatlarni yanada kuchaytirish zarurati bor. Bu borada adolat muhitini yaratish muhim. Yana bir dolzarb yo'nalish borki, bu aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini ko'tarish bilan bog'liq. Ayniqsa, birlamchi tibbiy ko'makni. Afsuski, dedi davlatimiz rahbari, bu borada viloyatdagi mavjud vaziyat qoniqarli emas. Odamlar bu sohadan rozi bo'lmayapti. Prezident Shavkat Mirziyoyev aholining ushbu xizmatga bo'lgan ishonchini tiklash yuzasidan aniq amaliy va hayotiy tavsiyalarini berdi. Ijtimoiy ma'naviy muhitni yaxshilash, yoshlarni turli yot g'oyalardan asrash. Bu borada gap ketganda, jaholatga qarshi ma'rifat tashabbusini keng yoyish lozimligiga e'tibor qaratildi. Muloqotlar davomida shuningdek aholi tomorqalaridan samarali foydalanish va takroriy ekin ekib daromadni yanada ko'paytirish, 2017-2018 yillarda viloyatni ijtimoiy rivojlantirish dasturi doirasida amalga oshirilishi ko'zda tutilgan loyihalarga ham to'xtalib o'tildi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Andijon viloyatiga safari davom etmoqda.